Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, MyHouse suv kuzatuv o'tkazadi. Bugungi obzorimizda Yunusobod tumanida joylashgan 207 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 5 ta va qo'shimcha yana 2 ta xol joylashgan. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan podvol 1-chi va 2-chi qavat. Hovlida 2 ta mashina sig'adiganlik joy bor. Yozgi oshxona joylashgan va hovlining bir burchagida hovli qismi uchun hojatxona. 5 ta uydan 4 tasi sotildi, oxirgi bitta donasi qoldi. Yaxshi mustahkam qurilgan uylardan bittasi 3 ta qavat beton plitalari bilan yopilgan, xonalari katta-katta. Imoratning ichiga kirganmiz, kirishimiz bilan hol. To'g'rida zal joylashgan, yonida mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va imoratga kirganimizda da o'ng tarafda oshxonasi bor. Kattagina oshxona va oshxonadan hovli qismiga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Ya'ni qishki oshxonadan doimiy oshxonadan yozgi oshxonaga do'stlik qilingan. Zalga kirganmiz. Zalla razmeri uzunasiga ve eniga 6 metrdan. Ya'ni 36 kvadrat metr maydonni o'z ichiga olgan kattagina zal. Patologlarga natijada tortilgan va bu joyda katta-katta oyna romlar o'rnatilgan orqa hovliga chiqsa bo'ladigan joyi bor. Qo'shni devordan 2 metr tashab imorat ko'tarilgan. Kondisioner uchun joylar tashalgan va zalda mehmonlar yig'ilganda zal isib ketadigan bo'lsa, shu ikkita eshikni yozgi paytlarda ochib qo'ysa bo'ladi. Birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasiga kiramiz. Va bu joyda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Kafil bor joylarda va hollarda to'plik pollar o'tkazilgan. Endi imoratni 2-chi qavatiga ko'tarilamiz. Imoratning 2-chi qavatida xol va 3 ta yotoqxona joylashgan. İkinci qavatga ko'tarilganimizda chap tarafda kattagina xol. İkinci qavatga ko'tarilib, o'ng tarafga yurganimizda koridor bo'lib, chap taraf va o'ng tarafda yana 2 ta yotoqxona joylashgan va 2-chi qavatga ko'tarilganda chap tarafda yana bitta yotoqxona. Bu yotoqxonani razmeri uzunasiga va eniga 5 metrdan. Bu joyga orientiri Yunusobod klubiga yaqin bo'lgan mahalla. Yana bitta orientiri Kulol masjidi. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metr. Bu xona ota-onalar uchun mo'ljallangan. Razmeri 5 ga 4 va bu xonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Demak, 2-chi qavatda 3 ta yotoqxona, 1 ta xol va 2 ta yuvinish xonasi bo'ldi. 2 ta yuvinish xonasidan bittasi
ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida va ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Eslatib o'taman, birinchi qavatda xol, oshxona, birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi, zal va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. İmoratda podval qismiga tushamiz. İmoratda podval qismida 3ta xona bor. Bittasi katta yaxlit xona. Mana ko'rsatayotgan joyimiz. O'zingizni xohlagancha o'zingiz uchun moslashtirib olsangiz bo'ladi. Yarmini namashlik kinoteatr, yarmini trenajyorni uchun ajratsangiz bo'ladi. Bu joyda mana podval qismiga antennani ham tushirilgan rezetkalari bor. Oynalar o'rniga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, palatsiyaning katta-katta oynalar o'rni o'rnatilgan. Bu joyda yana 2ta xona joylashgan. Bittasi kotelni uchun ajratilgan va bittasi xonadonga qo'ndi. Kotelning ko'rinishi koreyskiy duch konturli kotel, qator ketgan nasoslar va 120 litr sig'imga ega bo'lgan suv uchun bo'ldi. Bu joyda xonadonga qo'ndi ko'rinish. Faqatgina shu joyda podval qismida to'pli pol o'tkazilmagan. Qolgan hamma joyda to'pli pollar bor. Demak, ko'rsatgan joyimiz Yunusobod tumanida joylashgan 3 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 5 ta va 2 ta xol. Joylashgan manzili Yunusobod tumani, orientir Kulol masjidi. Bu uyning narxini apisaniga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar 99lik 856 7080 raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.